Salom hammaga. Mana bugun United Boys 24 soat challenge-ga start berdik. Qani hammaga omad, kuchlilar g'alaba qozonsin. Bugun men mana g'alaba qozondim. Bu yerbaklarim bilan kelganman. Nasib olamiz, yeb qo'ydi. Endi gapirib, degan ishini sanomayapti hozir. Men aytdimki, o'tirib yurish desa, bu yuraverdi. Biz ko'rib qoldik o'shani. Bittadan so'qqa. Ha, biz yo'q, so'q. Qarama. Xudo xolasa shu harakatlarimiz o'z samarasini beradi. Boshlandimi? Xullas, ovqatimizni dimlab tayyorlaymiz. Bolalarga o'z qo'llarim bilan ona ancha-munchasi ovqat qilib beringmi? Komandam uchun o'zim uchun o'lim yedim. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi degan umiddaman qo'llarim bilan. Yuz oshpazlarni qo'li. Nusrat qo'li, nusrat. Shart bajarganga mashina yediramiz. Bo'lmasa ovqatni o'zini tutib o'tirishaveradi. O'z qo'llarim bilan tayyorlagan san'at asarimni bir baho beraman. Bola og'zi ishlayni ko'rasizlar. Bundan keyin kadrlari tiqishayotgan bo'ladi. Mazza qilib stadionda o'tirib olib. Bir gap aytaman, bu O'zbekistonda hali menimcha bu kontentni hech kim qilgani yo'q. Endi o'zimdan bloger desa olmayman, lekin Advanced Boys shunaqa shunga o'xshagan komandalardan, lekin men bitta ham bunaqa challenge ko'rganim yo'q. Shuni inovatga olib qo'yasizlar degan umiddaman. Mana Husanboy bilan ovqatlarni pishirdik. Oyog'ini tagiga qo'ydik. Ketyapmiz hozir. Kalla krasovka oberasizlar. Bitta yutganga bitta krasovka ekan ona. Husanboy do'stlar. Mana shu mayda-chuda narsalarni olib ketyapman, xudo xolasa. Yaxshi bo'ladi hammasi. Biz o'ylagandan-da o'shaga zo'r ketyapti. Xotin eriga ovqat tashimagan. Biz United Boys jamoasiga ovqat olib ketyapmiz. Sen bilasanlar, jigarlar, meni ovqat halla uchun oyog'im kuyib. Men aytdim Husanga, bitta narsaga savolaylik desam, yo'q, o'rta meni isib ketgani yaxshi dedi. Shunga qarab ketyapmiz hozir. Husanboy, Sizlar uchun hammasi qadriga yetish kerak. xullas hammasi zo'r. Ko'rayotganlar sizlarga yoqimli tomosha. Oldilaringga iloj bo'lsa, ovqatlanayotgan bo'lsalaring, bitta Pepsi olib olish esdan chiqmasin. Bizda o'sha esdan chiqibdi. To'g'rimi, Husanboy? Tashkillangan odamlarga rahmat aytishimiz lozim. Shart bajargan yeydi mashina. Akalar rangini Bolalar turishini qarang. Jam. Jahida bor. Men YouTube'ni Bamberda. Ishqilib nima? Qarmoqchi IS qoldim o'yinchimanchimi? Ayrim. Uzoqdan tomosha qilib hozir men bergan narsani yeysan. Ona xolasalar yemanglar, o'zimizdan yeb ko'ramiz. Oling aka. Akalar ovqat berasizlar bugun etdi. Ovqat yo'q. O'tirishsa, O'tirishi
Tashkilotchi mana shu qo'ygan. Hozir ichkariga kirsang buta borishadi biz hozir. Chura bo'lib ketdi-yu. Xolosligida. Ovqat ham Gapir. Qalay bo'lyapti? zo'r bo'lyapti-ku. Tinidan qolibsan. Voy, bildi. Sharoit pizgiz. Ko'rsoq. Voy, Nariga, nariga dedi? Hadi. Haliga qoldi. Ha, qanday narsami? Restoran bo'lib qolibdi. Mana. Chiqaringmi? Chiqaringmi? Tashkilotchilar bilan hammasi. Osh bo'lsin. Aka suv olib kelasiz o'rningdan. Bering. Seryo'smi? Bitta olib bering, 5 dan beramiz. Bo'ldi-ku. Bering, mana tayyor. Olib kelasiz beraman. Ana, keting. Yo'q, 17 dan. Mana hozir bularga sharpat beramiz. Hamma joyi o'tirsa, Abbos o'tir. Nechta kamera? Hop. Mana olib qo'ydi mana. Bittadan beriladi, lekin biz tushuntirishlarimiz kerak-da, bitta so'z aytib. Latifa. Mana tushuntirsalaring bo'ldi hisob. Boshqa yoqdan boshlab turinglar. Bittaga bitta. O sharoitlar boshqacha. Yurasizlar-da. Bularga qattiq Boshqa yoqdan boshlab turadi. Olib ketdik, o'naqa o'tadi. biz nozimlikdamiz. Qaranglar sizlarga do'stona. Do'stligimiz hurmati. Mana belgi. Mana kolbasa bor. Do'stlar buni olish uchun bittadan latifa aytib berish kerak. Biz pulishimiz kerak. Hamma bittada, yo bitta komanda Bitta komandada bitta ishlanganlarga chiqib aytsalar bo'ldi. Aytmoqchi. Aytur, ona benani betasi bo'lmasin. Aytmoqchi. Voy, aylanib kelinglar toptiramiz. O'zimiz yeymiz buni hozir. Qatta bizga olib kelingan nasiba u. Bashi o'zgachasi. Hazırlaştı, az bora aylanib kelinglar. Oma bitta shanslaring ketdi. Kamaydi. Kamaydi. Topinglar tezda. Ana qalavini ko'taringlar, tunalar. Akalarim, ukalarim. Mashina Sekin yemay qo'yaverasizlarmi yo'q? Berishimiz uchun sizlar latifa ishlang. Mashina turgan bitta bo'y kuldirsa bo'ldi. Bo'ldi. 6 kishimi, 5 kishimi? Davay, ayt. Ozod ayt. Aytaverim hozirgina? Ayt. Yo, ana nima ayt. Hozirgina ayt. Yo'q, hozirgina ayt, mana nima ayt. Akas. Teparoq qiling, xo'p. Yig'lavormang. Xullas, bitta ayol 5 yoshga kirgan bolasini doktorga boribdi. Doktor ayolga qarab turib, qizingiz 5 ga kiribdi. Sutdan olsangiz ham bo'laveradi debdi. Arg'ilab ketibsiz degan ekan. Ayol bitta qarab turib, qizimni olganman, erim qolib ketdi debdi. Qaysi bir ji bo'ladi. Ikkinchisi bu. Bunda kiryapti. Andijon bo'lib qoldi-yu, hamma aytib bo'lgandan keyin hamma aytib turading. Bu Abbos boshlarga urib yuborgan. O'shandan keyin Tan berishim. Mayli, mayli, bo'lishmaysiz. Mayli, bu ikkita bering, aka olib yemay qo'yinglar. Bittada, hayda. Sizlarga aytyapman. Bisan? Yomon bo'ldi. Izami? Qilyapmiz mayli, o'zimiz yeyimiz kelmadi. Prosta bolalar yetchay. Natyapsiz. Mana bittani bo'lishib yeysizlar. Oppa, bo'ldi. Itga tashlaganda Ha, tasha deyapsan-ku, qo'lingda olmayapsan. Bitta mayizni 40 kishi yegan. mayli, Mana aytavering. bittani bo'lishib yeb olasizlar. Uni mali bo'lsam bo'ldi-da. O'ylablar nima ishim bor. Bora ketgan. Duo qilib berasiz aka. Men biz bo'lib Mana soatimiz hozir 1:30. Yo'nalish bo'yicha jamoasiga birinchi shartimizni berdik.
Xullas 1,5 sekundda mana shu stadionda atrofini 2 marta aylanib kelib berishdi. Jichcha xato qildik-ku, lekin keyingi shartlarda bularni ancha qiynashga va'da beramiz. 1,5 sekund bas, 1,5 minut. Eng uzoq vaqtda ko'rish kerak. Ketdi. Eng uzoq vaqtda kelgan. To'xta. 1 2 3 ketdi. Stadion ichidami? Davay, Misha, tezlash. Misha, tezlash. Misha, davay. Endi kirmaysan. O'li hakem 1 minut bor. Misha, o'yincha. Aytdim, Raul sekin kelyapti atinglar. Bo'ldi. Qayerga sekin kelgan? 42 sekundda borib keldi. 42 sekund. Javohirda nima deydi, komandasidan o'zi lider bo'lib chiqdi hozir. Qani necha sekundda keladi ko'ramiz. Ismoil Qoch. 1 2 3. Gapirma. Xullas bolalar yana qiyinlashtiryapmiz. Qani. Qorong'i hamma yo'q. Mana Birinchi saf. videoda ko'rasizlar. To'g'rimi Behruz? Zo'r ketyapti, vashi chotki. Hali bunaqasi bo'lmagan. Xullas esdalik bo'lyapti. Mana soat 2 bo'lishiga qaramay Abbosinyo o'yinimiz tark etyapti. Qani eshikni ochib chiqingchi. Xullas Johir qani ko'rsat, Abbos sabablarini aytmadi, lekin mana yerda ko'ryapsizki, uxlab qo'ygan. Va buni jamoadoshi bunga raqib futbolchilar rasmga olgan. Xullas skrinshotini qo'yib qo'yamiz videoda. Abbos ko'zi ketgan ekan. Ismoil qachon ketar kim? Bu ham oz pishadi. Ko'zlari kelib qopti. Xullas qiyinlashtirish soat 2 bo'ldi. Davay telefonlarni beringlar. Bitta beringlar-chi. Omad telefonni beryapti, Johir beryapti. Berishu. Eskilar, mazza qilib o'tiruvdim. Mana aka. Omaddan olindi. Soat 4da qaytarib berdilar. 4dami aka? O'lik-ku. Bu unaqa bo'lib turaversa, sana turib turaversa, motivatsiya berib turarsan. Ketdik. Nimaga? Qaysi ozodniki? Anuniki. Nimaga? Mana zaryati bor. Yo'q, o'sha. Ahvob aka sekin pasaytirib kolonga qo'yilyapti. Yuz erikkanda. Hech qanaqa aka, halollik bo'lmayapti batta. kerak. Ana. Seryozni aka, keling. Mana prosta mana so'raymiz. Nechta odam qo'lni ko'tarsin chiqarib yubormoqchi bo'lganlar. Mana zaryati ham bor-da, o'ynab o'tiribdi. Yo, sen nimaga uni ish qilding? Kasal bo'lish kerak. Nimaga uni ish qilding? Bo'lish kerak, bo'ldi, aka, tamom. Qalay bo'lyapti? Hammasi ideal. Idealdimi? Ideal.
Diyorbek To'xtasinov. Cho'ta bu bola ham ancha boradiganga o'xshayapti. 5 soat uxlab kelganmanmi? Baqirmay o'zi anetdan bunaqalar kelsa 3 des bo'ladi hozir. O sentrda odam gapni ko'rmasin. Yana kim chiqib ketdi Farruh aka? Ketdi. Berus kutur deyman. Yo'q, kelgan. Siz o'zgacha ketyapti. Soat 3 bo'ldi. Haqida taassurotlaringiz? Dahshat, короче. Uyqimiz kelmayapti. Uyqimiz kelyapti. Bas FaceID'dan bilinyapti, ammo. Telefon o'chadi. Bo'ldi. Akalar. Vashchi o'yin qizg'in ketyapti. Javohir aka ham atmaydi. Paka. Hozir Javohir aka ham chiqib ketibdi. Taassurotini olamiz. Javohir aka Kecha bormaydi baribir. Dogovorlar ketyapti hozir nima? Javohir aka. Siz yutishingizni xohlagandek. Rahmat. Biz aldagan bo'lamiz. Diyor yutadi oxiri. Mana ollar. Ol Diyor yutadi oxiri. Javohir aka boy bo'ldi. Johir bir ikki og'iz gaplaringizdan qaning. Johir mission nima? O'zim xohlamagan holda ketyapman hozir. Mayli. Keyingi safar. Sizlar yutinglar, yoshlarga imkoniyat. Son sakladir. Omad turibdi mana yerda yutaman deb, ozod turibdi. Ammo yutmasa bor-ku. Javohir Kommentariy o'lyapti. Omadbek X. Mana Ismoiljon turibdi siqilib. Честный нахуй. Ashi. Gapir, nima dedi? Javob gapir o'zing. Gapir. Men seni qochiraman. Xullas akalar 4 bo'ldi soat. Ikkinchi shartimiz beryapmiz. Mana yerda turadi. Men orqasida turib Real Madrid ko'pchilik Real Madrid bilmasa bilmadim agar. Real Madridni Barselona muxlisi bo'ladi. O'shandan beramiz. Qaysi futbolchi masalan Sergio Busquets qaysi millat bunaqasi fuqarosi desam Ispaniya deyish kerak. Ochiq varaqaga pas beradi. Javohir ochiq varaqaga bo'lib qo'yish kerak. Shu chalaman. O'zini yaxshi ko'rgan jamoasidan beramiz. Realchiga Barsani bermaymiz, Barsachiga Realnikini bermaymiz. O'zi yaxshi ko'rgan jamoa, 24 soat kuzatadigan jamoa. Bo'ldi, hammaga omad. Xullas Ozodbek, Payku Barselona millati. Ispaniya. Xullas Rudigerning millati. Xullas omad. Omad tilaymiz bolaga. Eduardo Camavinganing millati. Fransiya. Turmi. Xullas Behruzinho. Sizga ko'p. Shewan Mendini millati. Millat. Behruzinho. Murodulga Federico Valverdening millati. Valverde. Muat. Xullas Oliver Dion. Alejandro Baldening millati. Endi koptalar. Mana hozir soatimiz 6, hech kim uxlamagan. 3 challenge'imizga start beryapmiz. Bu challenge'da bizniki birinchi bo'lib qaranglar. Penalti zonasi paketdan havodan bo'lishi kerak. Ikkinchisi ikkita tashlaymiz, mana yerdan bo'ladi. Uchinchisi uni как stadionni qozonini burchak turibdi liniya. Eng oxirgisi ashu. Mana yerdan o'zi birinchini yurolmagan bola chiqib ketaveradi. Omadbek, qani boshlang-ku.
Birinchisi yo'q. Ay, bile. Omad kelmay qolibdi, omad be. Mo'yapti qilyapti. Ozodbek va Ozodbek va Birinchisi yo'q. Shimrobil. Tekshirilish. Ketdi. Shuvasan, yo'q. Bular. Ular challenge'imiz o'z nihoyasiga yetdi. Omad bilan Ozod Varataga ochiq varsaga havodan gol urishda eplanmadi. Omad bilan Ozod Varataga ochiq varsaga havodan gol urishda eplanmadi. Murodil bilan Olimov Diyor finaliga chiqib, xullas so'qishadi. Keyin pulni qana bo'lib olishadi, u meniga qiziq emas. Просто kim yutganini aniqlab olishimiz kerak xolos. Вернусь дорогами темными ночью, ты так и знай. А ты об осколке и стекла недоброго вместо меня руки не рассекай. Эти стволы не настоящие, мы играем. Эти машины как на пульте летят по краю. Все эти деньги с деревьев они сгорают. Кем мы все хотели стать, один бог знает. Эти ошибки заносили многих фатально. Пацаны еле вставали, но их спасали. Знаешь, нам нужно больше ангелов на наш спальный. Знаю, нам нужно больше искренности, меньше пали. Но все это детали, все мы тут детали. Да, мы ща и стали, не были, но мы стали. Чисто дети спальных, с кухонь, что ночью спальни. С окраин дальнее и дальних, районы завален. Но все, что мне мешало, я давно оставил. Ядовитый город, погони за пьедесталом. Чисто дети спальных, с кухонь, что ночью спальни. С окраин дальнее и дальних, районы завален. Но слава богу, боль-то недолго и толкает по итогу, чтобы отвести нас в рай. За нашими замерзшими покушенными окнами завтра разгонится май. Милая моя, я вернусь дорогами темными ночью, ты так и знай. А ты об осколке и стекла недоброго вместо меня руки не рассекай. Слава богу, боль-то недолго и толкает по итогу, чтобы отвести нас в рай. За нашими замерзшими покушенными окнами завтра разгонится май. Милая моя, я вернусь дорогами темными ночью, ты так и знай. А ты об осколке и стекла недоброго вместо меня руки не рассекай.